Xudoy taborak va taolo bir kunda 17 mahal ham oyatda Qur'oni Karimda 17 ta joyda aytibdi. Ey bandam, iymon keltirgan bo'lsang, meni birligimga ishonsang deyapti. Ya ayyuhallazina amanu deyapti. Meni birligimga iymon keltirgan bo'lsang deyapti. Namozingni o'qi deyapti. Namozni o'qishlikka buyuryapti. Iymon keltirganmizmi? Hammamiz shu yerda o'tirgan. Kimlar namoz o'qisizlar, kimlar o'qimaysizlar men bilmayman, lekin sizlarda yelkalarda ikkita farishta turibdi. So'zsiz yozib turibdi. Nima ichingizda nima o'ylab turganingizni Alloh bilib turibdi. Domla mazga qilyaptimi deganingizni ham bilib turibdi. Boshqa gap yo'qmikin deganingizni ham bilib turibdi. Hammamiz ichimizni bilib turibdi. Biz bilmaymiz, o'zimizni tanimaymiz, xolos. Ikkita farishtani qo'yib qo'ygan, bular charchamaydi. Siyosi ham tugamaydi, daftari ham to'lmaydi.